Endi bu новинка mizga baho beringlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli рисунка si, fasonlari. Bu двойка, тройка emas. Ichilardan xohlagan маечка, oq, qora mayka bilan kiyaverasizlar. Qaranglar, fasoni juda ham chiroyli, нежный, yenglari фонарик, kenggina клеш bo'lib turadi. И bel qismi qo'sh etakli. Belini o'zinglarga mana boylab olasizlar. Mana ko'rib turganinglardek, маечка lar bilan, futbolka bilan kiyib ketaverasizlar. Juda ham chiroyli materialga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Yuvib, yuvib mazza qilib kiyasizlar. Двойка mizni o'chiq rangidan kelgan cho'kko расцветка si. Бордовый и enimdek qora расцветка si. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Orqani bemalol yopib tushib turadi. Размер lardan bor. Videoni kuzatsanglar, hozir hamma ranglarni kiyib ko'rsataman. Kuzatishda davom etinglar.